Assalomu alaykum. Bugungi suhbatdoshimiz yana bir andijonlik taniqli MMA jangchi Avliyoxon Hamidov. Assalomu alaykum Avliyo, xush kelibsiz. Siz bilan anchadan beri suhbat qilamiz deb niyat qilgan edim. O'zi men sizni birinchi marta o'sha adashmasam 2014-2015-yil suratingizni ko'rganman, mana o'sha surat. Bu 2013-yilda menimcha tushirilgan. 2013-yil va mana 2020-yil mana ekranda qo'yamiz. 2020-yil tushgan. O'sha paytda ko'rgan edim Shohasanni, ko'pchilik taniydi, Ahliddinni va Avliyoxon degan bola borligini biladim, lekin mana asosan mana ko'pchilikka ko'ziga ko'rinib qolgan vaqt o'sha GFC dan keyinda birdaniga yarki shunaqa jang bo'ldi, birdaniga Instagramingiz ham katta rivojlanib ketdi. O'shandan keyin sizga qiziqish kuchaydi-da. Sizga birinchi berilgan savolda shu GFC jangigacha sportdan ketganmidingiz yoki nega sizni unaqa ko'p ko'rmasdik? Assalomu alaykum. Men Ramazon Temirov qo'l jangi bo'yicha jahon chempioniman. Mendan ko'pchilik so'rashadi, qana qilib bunaqa formaga kirish mumkin? Sof savdo internet magazinida 100% garantiyali sport tovarlari, protein, gainer, esa aminokislota, charchaganingizda vaselina qayta formani tiklash uchun Al-Hadi qora sedana kapsulalarini xarid qilishingiz mumkin. Semirmoqchi, ozmoqchi yoki soch soqol chiqarishni xohlagan akalarimizga Minoxidilni tez chiqaradigan apparati bilan olishingizni tavsiya qilaman. Biror bir mahsulot xarid qilgan bo'lsalaring, u mahsulot sizlarga yordam bermasa, sof savdo 100% pullaringni qaytarib beradi. Savol uchun rahmat avvalambor. GFC gacha ko'p musobaqalarda urushganman. GFC dan oldin urushimdan oldin 20 kun oldin Xitoyda urushib kelganman. Xitoyda eng kuchli promotion WLF degan WLF organizatsiyasida urushib kelgandim. Kelishimga Humo Arena'ga taklif qilishgan, o'sha GFC bo'ladi dedi. Rozilik berdim, urushdim, bitdim. Ungacha ham sportdan ketmaganmiz, Rossiyada urushganmiz, Qozog'istonda. Xitoy bilan kontraktim bor edi, Xitoyda 6 marta urushganman Xitoyda. 4 marta yutganman, 2 marta yutkizganman Xitoyda. Zapoy surishim kerak edi, poyezgacha yetib bo'lganman, keyin pandemiya bo'ldi, yo'llar bekilib ketdi, qop ketib qoldi. Aniga Instagramda ko'rsanglar, kimning reklamasi ham chiqqan. Baha Bakiyev bilan ketishim kerak edi. U uning debyuti, meni Zapoy surishim kerak edi, chunki Xitoyda yutkizgandan keyin podryadiga 3ta yutganman. Birinchi kontrakt berganda 1ta yutganman, keyin yutqizib, keyin podryad yutib ketganman. U chempion bo'lsangiz, u organizatsiyani UFC'ga primo olar. Bu hozir Xitoyda eng kuchli organizatsiyasida u Israel Adesanya UFC'da chempion. Shu ham biz shu organizatsiyada urushgan. Ya'ni ko'p Kitoy urushgan hozir UFC'da. Menimcha siz unaqa internetga qiziqmagansiz deb o'ylaymiz, chunki ko'p narsani biz baribir blogerlar, hamma o'sha jurnalistlar internetdan oladi-da. Siz unaqa ko'p qiziqmagansiz, menimcha internetga, Instagramga, PR, boshqa narsalarga. Internetga qiziqish bo'lgan, unaqa darajada emas. Biz chunki hali o'zimiz unaqa kuchli sportsmen deb ana qilmaganmiz. Shu maqsadimiz o'zimizni keyin o'zi xalq urushib, urushganimizdan keyin bilsin deb shunaqa niyat qilardik. Shu niyatni berdi Xudoim ham. Kim niyatga qarashdi, Xudoim ham niyatga qarab anaqa beradi. Biz niyatimiz shu PR emas, faqat reklamani kam qilardik-da. Endi o'sha Humo Arena'da urushganimdan keyin o'zi podpischikim Instagramda 6 mingta, o'zidan bitta uxlab tursam, o'sha 10 mingtadan oshib ketibdi. Shu keyin Instagram yurishni boshladi. Endi majbur bo'lasiz ekan, qo'yib xalq kuzatadi. Undan keyin Rossiyada urushdim, Abu Dabida urushdim. Bir oyda 2 marta bo'y qildim. Yana ham ko'payib ketdi. Shu hozirgacha shu mehnat qilib sport teribmiz. Katta janglaringiz hozir ko'p bo'lyapti. Shu professional karyeradagi eng katta yutug'ingiz, eng katta o'zgarish qaysi jangga ayta olasiz? Eng katta jangim oxirgi jang bo'ldi, chunki bu katta shans edi men uchun. Keyin katta mas'uliyat. Keyin har tomonlama qiyin jang edi. Chunki 4 dekabr kuni GFC da urushdim Rossiyada. Unda kuchli sapernik Yakutiyali Oktyabr Yakovlev Dagestanistlarni yutgan
prostoy sapernik mənsiz. Biz şu paytgacha prostoy sapernik bilan urushmaganmiz. Sherdogimizni tekshirsa bo'ladi, ko'rsa ham biladi. 3 raund bo'y bo'ldi, qiyin bo'y bo'ldi men uchun. 14 kilo vest tashaganman bitta bo'yga. Keyin kelib bir hafta dam olganimdan keyin u 13-chi kuni keldi, axlidini bo'yini tugatib, bir hafta dam oldim, kelib Moskvadan kelganimdan keyin 20-22-chi chislolarda uje bo'y chiqyapti. Endi o'zi urushmoqchi emasdim. Organizmim uje otkaz qilyapti, bir oyda 2 marta vest tashlash, dieta qilish, keyin trenirovka, organizm istashini bo'ladi-yu. Shu taraflari o'ylantirib baribir chiqdi shansligi, chunki UFC da prezidenti Dana White kelgan. Habib Nurmagomedov hammasi shu yerda edi. Shans edi bu katta. Shuning uchun sapernik ham kanadalik, kuchli bo'yiz. Allohga shukr, qo'ldan kelgancha urushib g'alaba qozondik. O'sha jangdan keyin Meni kim bu? Meni bu. Keyin peregovorga yaxshi promotion yo'q. 3 ta topni eng kuchlarini o'rsalar. Men yashnaqa taklif qilsa, formam zo'r bo'lsa urusham, bo'lmasa atkaz qilaman. Qiyin, u bo'lsa gonkan o'ziga 10 kun ketib qoladi-yu. Shunga ana qilib turib pisal. Dadosh ekan u katta. Karyerasi zo'r. Bo'yli kam bo'lgani uchun mana taklif bo'lib qolsa, bir hafta, 2 hafta bo'lsa ketib qolaradi-da bizdan bolalar. Pulga qiziqadi yo, gonorarga qiziqadi yo, masalan, yutaman, 200 ama. Uni o'ylamaydi-da ko'pchilik reklama degan ko'p aniqi bayishlarni qilib ketdi. Shoshilmaslik kerak-da. Aksin prata. Diqqat qilamiz do'stlar, hayajonda mana shu jangni kuzatib boramiz. Dilxon Hasanov ko'k burchakda, uning raqibi Qurbatov Andrey. Barba qilish kerak bunga. Birinchi raunddan olib turib. Barba qilish kerak aka uju. Uni barbasi yo'q, o'zi qilish kerak. Malades mana. Uy balyo, qo'lni ehtiyot bo'lish kerak. Ha, chiqib ketadi xudo xolos. Ha, ha. Xudo xolos uyda. Endi bu yerdan gapirish oson-da, baribir. Qiyin ichkari. Bo'yda вообще. Urib turib kirib ketish kerak. U kichkina perchatka tayyatdi. Oxirgacha mana shu kontrol qilib tursa, bu raundda manaqa bo'ladi. Nechi bo'lib qoladi pasti. Endi berib yuborish ham mumkin dadaxon aka. Oyog'iga ehtiyot bo'lish kerak. Endi o'tkizing, stoyga kerak emas. Da, stoyga kerak emas, vobshe kerak emas stoy. Mana, mana, endi da kontrol qarangiz, bemalol qutadi. Uni kuchi yo'q unaqa. O'zbekiston. Yeah! Malades. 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 Kapta tayinlanuvdi, ana shunda ham borib, chot ishlari kuch qolmadi, kuch yetmadi, lekin xudoga shukr, uni xarakteri ko'rsatib, oxirgacha harakat qilib yutdi. Qo'lda yimli, qo'lda tibbiy. Do'onagan qo'liga boryapti-da. Abdumalik xalatni o'zi qo'l boks qo'yapti. Ha, yaxshi ancha. Malades. Ketdi endi. Bidro. Davay, davay. O, malades. Ha, vobshe chiroyli. Tugatib qo'yish kerak mana shu yerda endi. Ha, olib qo'yar, malades. Malades yutdi. Sudya malades. Malades, krasavchik. Aytdim birinchi raund yutadi. Malades. UFC haqida gaplar boshlandimi? Hozir qanaqa imkoniyat bormi? Hozir men uje chiqib kelayotganimda ko'rsanglar videoda Habib o'zi Dana White'ga tanishtirib o'tirgan.
Men hakkımda tanıştırıp şu özbe uşu 3-0 oldu. Mada şu AFC organizasyonda Habib de uzun anakası var, kontrakı var. GFC'de, AFC'de kim çempiyon olsa, yok ki 5'te padiratdaki yutsa UFC'ye otardı ya gap var. Endi hazır körüştü boylarım, endi o da halası inşallah yangili. Hama bayisi orzusu UFC'ye çüşüş. Bizden şu hareketlerimiz endi avalı huda. Yani şu hareket kılı yapıyoruz endi da halası. Yaxşıra dünyada 3'teli promosyonu kontrak kılışı hareket kılı yapıyoruz. Da halası. Siz o'zingiz Habib bilan ko'rishib suhbatlashganmiz? Habib bilan birinchi marta ko'rishimiz o'sha O'zbekistonda bo'lgan. Unda yaxshi gaplasha olmaganmiz. Keyingi anaqamiz Moskvada ko'rishib gaplashdik. Keyin oxirgi bo'yimda ko'p bo'ydan oldin ham ko'rishib gaplashdik. Keyin bo'ydan keyin ham Gasinsiyaga kirganimizda Umid akamiz bor. Habibni o'rtog'i hozir Habibni yonida yuribdi. Olib keldi, birga gaplashib o'tirdi. Yaxshi bo'y bo'ldi, juda og'ir bo'y bo'ldi, xarakter. Oxirgacha urushyapsan, bir oydan ikki marta urushding. Uni har kim uni qurisha olmaydi. Maldes bo'lgan kuchli saperniklarni yutding dedi. O'zim o'rtog'im ahlidan bordi yonimda, shu umidiga bordi. Ko'p motivatsiya berdi. Undan tashqari Zubayra Tuxugov, Bayes UFC, uyam Islam Mahachev. Maldes hammasi xursand bo'ldi. Ito Islam Mahachev 2-chi raund ahlidan yoniga O'zingiz sekundan bitta o'zingiz O'zbekistondan bitta o'zi borgan, qiynalib ketganini ko'rib, o'zi yugurib keldi. Va shunaqa anaqalar ruhiyat boshirdi-da. Yaxshi urushyapsan, oxirgacha urush, oxirgi raund qoldi deb. Shunaqa gaplarki. Ahladan kuch marta esladingiz, shu oxirgi ECBD jangini ko'rgan bo'lsangiz, o'sha diskvalifikatsiya qilishdi, siz o'shdingiz. Steve Forgan paytida ahlidan bu holat haqida tanishmasmidi to'shda 3-chi to'chki tegan tepish mumkinmasligi yoki emotsiya tefodimi? Shu joyda nima bo'ldi? Ahlidan do'stim, birinchi marta ECBD urishyapti. Oldin nomi ECBD edi, ECBD hozir Bellatordan Bellator 2-chi o'rinda edi, hozir ECBD 2-chi o'ringa chiqqan dunyoda eng kuchli promotion Rossiyani 1-chi ligasi, kuchli ligasi hozir dunyo bo'yicha ikkida turibdi. Bunda debyut edi, birinchi urushi, keyin nimaqasi bo'lgan. Birinchi urushgacha hayajon ham bo'ldi, lekin hamma taraflama tayyor edi. Ну, bu yerda organizatsiyani ham aybi bo'lgan. Masalan, uchun musobaqaga borsangiz, har bitta organizatsiya bo'ydan oldin pravilarni tushuntiradi, to'g'rimi? Imminash turnir kuni biz menejerimiz ham shu yerda urushgan Yusuf Raisov, hammasi Maga, Ismoilov hammasi biladi shu kuni Studiya kirmagan. Shunaqa shoshilish bo'ldi, pandemiya anaqa bo'ldi. Anaqani tushuntirmadi pravilan. Birinchi o'chirib. Keyin ahlidanda bo'y birinchi par edi musobaqani ochib berish. Shunaqa shoshilish bo'ldi. Ito ahlidan bo'ydan oldin razminka qilish kerak, bayis kam yarim soat yoki 1 soat. Normal razminka qilib chiqish kerak. Ito 10 minut yoki 15 minut razminka qildi xolos. Chiqib ketdi shu kelgan u o'sha emotsiyada ham tefordi deb o'ylayman. Azartga kirib ketgan u tushunmagan edi pravilani. Уже mumkin deb o'ylagan, qo'li tegdimi, tegmadimi bilmay qoldi o'zi ham. Bu bilganda 100% yutgan pobedani kim ana qilib yuboradi? Berib yuboradi tayyor pobedani. Lekin sudyalarda ham ayb bor, 2-chi raund dabivani qilayotganda olib qo'yish kerak edi уже. Zashita qilmagandan keyin olib qo'ymagan. Endi mayli, xudo xolasa keyingilarga naqa qilib yaxshiroq naqa bo'ladi, xudo xolasa. 5 yoshimdan taekwondo sport turiga borganman, taekwondo VTF turiga. Taekwondoda boshlab taekwondoda master sport bu Chorny poyezdgacha borganman. 3 kere O'zbekiston chempioni bo'lganman. Taekwondoda. Yoshligimda rasmlar bor. Ko'rsatdimmi? Ana 7 yoshimda o'zi respublikalarga chiqishni boshlaganman. 12 yoshimda Osiyoda, Bishkekda bo'lgan. Shunda Osiyo chempionatiga borganman, 2-chi o'rin bo'lgan. O'zbekistonda oxirgi 2009-yil
Respublikani yutganman, shu to'xtatganman. Unda ham jahon chempionat merga olib ketishmagan, qolib ketib qolganman, shu shundan keyin boshqa sport tanlab, Bayboy Sambaga o'tganman, Jahongirakiga. Jahongir Karabayev qo'lga boshlaymiz. Taniqli ustozimiz, ko'pchilik taniydi. Necha yoshda boshlagansiz? 2009-yil borganman, shu taekwondodan o'tganimdan keyin borsam qabul qilgan. Qabul qilib, o'sha Bayboy Samba sport turini yoqtirardim. Chunki MMA yaqinda Bayboy Samba, Habib Nurmagomedov, Fyodor Emelyanenko hammasi Bayboy Sambadan chiqqan. Bayboy Samba murakkab sportda, hamma yo'q bor, brasok, qo'loyoq, hamma yo'q bor, parter. 2009-yil siz uje bilarmidingiz shu Bayboy Sambo MMA'ga yaqinligini? Ham yosh bo'lgansiz, ham hali 100% isbotlanmagan edi bu narsa. Lekin biz u paytda hali UFC naqalar bor, Royce Gracelandlar urushardi, Fyodor Emelyanenkolar, Sunnat aka Ilyasov, Aybxon Kamolov qiziqardi. Disklarni ko'rib, u paytda unaqa telefon ham bo'lmagan. DVD anaqa VCD'lar qo'yib disklar ko'rardi, anaqalarni olib qiziqardi MMA'ga. Biz ham orzu qilardik. Biz chiqsak chiqamikimiz, bizdan ham chiqamikin deb havas qilardi faqat. Keyin Bayboy Sambaga harakat qilib, shu ustozimiz Jahongir Qoraboyev yoniga borib, tayyorlanib, ko'p Bayboy Sambada urushdim. Boshda 6 yil, 7 yil Bayboy Sambada respublikalarda urushdi. Ko'p treningovkalar qilib, shu mana hali ham qilib kelyapmiz treningovkalarni. Biz ko'pchilik ko'rganmiz 2013-yil Jahon chempionatida Dadaxon Hasanov, Alixon Hasanaviy, siz zalingizdan Shohasan Mazamatov, Ahliddin borgan. Yani ko'p o'zbekistonlik sportchilar borgan. O'sha Jahongir Karabayev ham o'shanda bosh trener, glavniy trener bo'lib borganlarda. O'sha musobaqa Jahon chempionatida siz nimaga qatnashmagansiz? U paytda men Piterda bo'lganman. Jahongir Qoraboyev ustozimiz ham biladi. Shu paytda Grand Prix bo'lgan. Biz Vesta Lyubitelskiy yaqin. Professional desa ham bo'ladi. U bo'yim ham hozirgacha Instagramda bor, YouTube'da bor. Bir kunda uyushtirishganman, Dagestan institutganman, Osetiyali deganman, ikkinchi, uchinchi para ruskiy bo'lgan, trigonli ushaganman. 66 kiloda urishganman. Shunda Sherdogim debyutim yozilgan 2013. Keyin kelganman, kelganimdan 3 kundan keyin Amirga ketishayotgan bo'lgan, tayyor bo'lgan. Hayrlashganmiz, men kelganman, bular uchib ketgan. O'zi Rossiyaga borishiga nima sabab bo'lgan? Ilqatora o'sha tirichilik ishlaganmi? Rossiyaga borishim sabab birinchi bo'l o'chiritdi, mana shu o'zi qiziqardim ham sportim davom ettirishga, MMA'da Rossiyada rivojlangan, hali O'zbekistonda kirib kelmagan, uncha ko'proq o'zim tajriba o'tkazib, zborlar qilib, musobaqalar chiqib planim bo'lgan o'zim. Uydagilarga ham ishlayman, ham sportimni qilaman deb ketganman. Borib, mana shu ishlab, birinchi borganimda shu 3 oyda qaytib kelganman, shu bo ham ishlaganman, 2 oy tayyorlanganman, shu Grand Prix o'tganman, qaytib kelganman. Shunaqa. O'sha Grand Prixda pul mukofoti bo'lganmi? Shu paytda o'shgan paytlaringizda pul berilarmi janglarga? Ha, pul berilardi. Endi u payt hozir yo'q. Endi oz pul edi, u pul berilardi, lekin pul birinchi o'ringa pul berar, konvertda pul bergan shu paytda 8000 rublimni olganman-da, 7000 rubl yo 8000 ashqa rubl. Keyin keyin federatsiyada o'zimizni akalar o'zbek biznesmen o'zi yaxshi sharoit, yaxshi akalar o'zi ham ko'ngildan chiqarib bergan, xursand bo'lganmiz yo biror narsa podarka qilardi. Yana ham xursand bo'lganmiz-da. 2019-yil O'zbekistonda MMA ofitsialni legalizovat qilindi, assotsiatsiya ochildi. Shundan keyin qanaqadir palajeni o'zgardimi siz uchun, o'zingiz uchun? Katta narsa o'zgardi biz uchun. Oldin biz hatto vitaminimizga ham uydagilardan pul so'rab, kipirovkalarimiz qiyinchilik bo'lar, sharoit, oilaviy sharoitdan biz ham o'rta hola oilani bolasimiz. Federatsiya ochilgandan keyin juda katta o'zgarishlar bo'lib ketdi. Allohga shukr, Otabek Umar Muhammadalievichga kattakon rahmat aytamiz. Mana shu akani anaqasi bilan assotsiatsiya ochilgandan keyin mana o'zbek sportsmen bayislariga katta ruhiyat
duh kirib ketdi. Mana urushyapti. Rezultatlar zo'r bo'lyapti. O'zim ham bir oyda ikki marta urushib, shu sharoitlar zo'rligi uchun hamma yaxshiligi uchun biz ham yana ham anaqa bo'lyapmiz-da. Hozir hamma yo'lda qilib berishyapti, Xudoga shukr. Hozir ham qotgan janglaringizga o'zingiz chiqyapsizmi yoki shu assotsiatsiya qanaqa yordam beryaptimi? Assotsiatsiya orqali chiqyapmiz hozir. O'zimiz chiqmayapmiz, faqat assotsiatsiya orqali chiqyapmiz, imkoniyat qilib beryapti. Endi nima deyli shu assotsiatsiya orqali UFC-gacha bora olasizmi? Albatta, Xudo xolosi bir qadam qoldi. Yo bo'lmasam, ya'ni bitta ikkita bo'y bo'lishi mumkin. Albatta boramiz UFC-ga. Assotsiatsiya orqali albatta boramiz. Hammamiz kuch birlikda dedi-yu. Siz O'zbekistonda jang qildingiz-da? Hozir shunaqa gapiryapti, Mahmud Murodov ham yaqinda aytdi. O'zbekistonda UFC bo'lishi mumkin 2021 yoki 2022 agar o'zbekistonlik sportchilar ko'paysa. Shu UFC O'zbekistonga kelsa, shu UFC da jang qilish xohlamaysiz? Yoki ko'proq o'sha Amerikada yoki Dubayda tanish istasizmi? Albatta, o'zimni ona yurtimda jang qilishni rosa xohlardim. Birinchi ham o'zi Humo Arena bo'lganda urushib niyatimga yetdim. Endi UFC bo'lsa albatta urushamiz-da. Uni saperning kimligidan qat'iy nazar UFC'dan bo'y bersa, o'zimizni yurtda bo'lganda yana ham katta duh kiryadi. Poddeshka zo'r bo'ladi. Albatta urushamiz. Pandemiya davrida janglar kam bo'ldi. Ham mana shu oxirgi 2 yilda hisoblangan bo'lsangiz, adashmasa 4 marta jang qildingiz-da. Shu 4 marta jang qilib, pandemiyada mana jang qilmasdan siz endi baribir erkak kishisiz, yoshingiz ham уже yosh emassiz. Shu ro'zg'or, turmush tarzi bor, shunaqa narsalar sportchi o'zini-o'zi yepa oladimi? Siz shunaqa sharoit bormi? Hozir gapistora sport ham o'zining yo'liga birinchi o'chirda tirikchilik, ro'zg'or. Albatta endi qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Sportni ham. Lekin hozirda faqat sport menda. Pandemiyada Allohga shukr unaqa qiyinchilik bo'lmadi, hamma yaxshi. Lekin hozir faqat sportdamiz. Shu maqsadim bor, UFC'ga borish. Ozgina qoldi, Xudo xolasa. Xudo xolasa sharoit ham yaxshi bo'ladi sekin. Ha, endi sal janglardan uzoqlashadigan bo'lsa, shu janglarga tayyorlanish ozgina muhokama qilsak-da. O'zbekistonda shu narsa professional janglarga tayyorlanish qanaqa rivojlangan? Hozir hamma bays o'zi tayyorlanadi. Mening taktikam birinchi etap Andijonda bo'ladi. O'zim ustozim Jahongir Qoraboyevda, ikkinchi etap Eldor aka Rizxiyev Old School. Shunaqa tayyorlanaman, bitta bo'yga 2 oy. Daj 2 oydan ko'proq. Shu 13 hafta, 14 hafta tayyorlanaman. Shunaqa. Dieta qanaqa bo'ladi? Vazn tashlash. Endi har bitta professional sportsmen o'zi hammasi tushunadi buni. Vest 10 kilodan bu yog'ini qaytaradiganlar. Men ko'proq, jicha ko'proq qaytaraman. 61 divizionigacha 74-75 dan qaytaraman. Yonimda yaqin bilan shug'ullanib yurganlar hammasi biladi, Vesegonkani. Buni hozir yuribsiz-da, misol uchun 75 deb tasavvur qilaylik. Bir oydan keyin jang berilyapti. Misol uchun bir oydan keyin bo'lsa ham qabul qilasiz, to'g'rimi? Avvalambor nimadan boshlaysiz? Vest tashlashni. Bir oy oldin bo'y belgilansa, birinchi formamga qarayman. Birinchi u Vesegonka problema bo'lmaydi menda. Просто birinchi o'chirib mana rejim bo'ladi. Правильный to'g'ri trenirovka, to'g'ri ovqat, to'g'ri uyqu, hammasi chambarchasi bog'liqda. Ertalab shug'ullansangiz, abetda uxlab, kech paytga organizm yana o'ziga kelishi kerak. Shu 10 kun qolganda Vesegonkani boshlayman. 2 hafta qolganda dietaga o'tiraman. Boshqa 14 kun, 15 kun qolganda sho'r yemayman, achchiq yemayman, shira. Keyin ko'p nonni вообще. Kechqurunga ko'proq o'sha meva-cheva. O'zim programmam bor deydi, ertalab tuxumdoqi, guruch, grechka, grudinka. Bularni hammasini o'zim tayyorlayman. O'zim tayyorlayman, chunki ko'p narsa boshimizdan o'tgan, o'qib o'rganganmiz. Endi
Mecburumuz da bu narsa, biz özümüz işimiz kak. Organiş gerek. Belki orana kadar oturması internetten. Okup, köp narsanı organeme. Yakınlarım hamasın biladım emine ürgenler. Kanaka vitaminize sakılış gerek, kanaka kılış gerek. Kekin 5 gün koyken de su içemez, su götüremez. Onu hama bayes biladı. Nadaşa köpüro su içip. Uşu peytme su bula haydar otken peytte günü günü çilte su içez. May 5 gün koyken de su götüremez. 2 gün 8 litre içiladı. Kekin 6, 4, 2, 1. Toroz kunu çö? Çilmeydi ama. Toroz kunu may çilmeydi. Toroz'dan üstü hatı olan 2 kilo 800, 3 kilo taşıyman. 2 saat koyandı. Beka boyda roşka gitmegen joyga sauna. Bunaqa diyetti bir adam kuvvetini alıp koyadı. Kop vitaminle çıkıp gitadı. Siz o şey boyu istedik otuz vitaminizatsiya dediğinizde bu o şey vitaminizatsiya kanaka boladı. Kayta torozdan keyin vasnavleniye o yüzden keliş holati kanaka boladı. Bu en muhim narsa sportmenga en muhim kerak narsa doğru savol berdingiz. Ko'pchilik tushunmaydi bu vitaminizatsiya anaqa vasalarni ko'pchilik ovqat bilan yo anaqa bilan qaytaradi. Hozir Yevropani, Rossiyani bayislar hammasi почти vitaminizatsiyada u narsasiz anaqa qilmaydi. 14 kilo, 13 kilo tashaydi. Ertasiga ko'rsa torozda boshqa odam, bu kuni boshqa odam bo'lib qoladi. Misol uchun Habib ham xuddi shu. Habib Çeçeniz, hemen Dagistan'ın şunluğu, Evropa'nın bayısıyla 10 kilo besine bir atkıladı, kemi 9 kilo. Yani, Toroz'da otkenden ki, birinci bulup, asalli su içeme 1 litre, çünkü yakışı vasıtanlarına kıladı. Kegen şaşılmasından, 1 saatte 1 litreden su içişkere, çünkü ertesi kullar, atravlerine bu pomaşkere, organizm sırazı küşlü okatı yuvarsayız. İçiz ketadi, atravlene bolas, kullar katıp boladı ettesige. Bir saatten bir litreden aşık su içi bulmaydı. Keyin sekin suyu okat içi, sekin sekin vasalamlarına kılış kere. Yani birinci toroz notu buluş ki asalli su içi. Bir litre su içi bulup. Keyin az güne vakti ötkenden az güne kaynatma okat, suyu okat içi. Şorba ama şuna kadar nasıl içi. Keyin kapilinizi alış kere. Uşu kapilinizde sizden uşu çıkıp etken vitaminle kaydı kadar. Da, aminokislot kapilinizde, infuzol, aminal plazma, şuna kadar sala alış gerek. Kuvami, çünkü belok, o ketken siz oksal ketken, tuz çıkıp etken, hamis ol, hemen arsa çıkıp etken, su çıkıp etken sizden. Su dozu bilenler ne kadar mıydı? Kapilinizde ne kadar götürdü organizm, yakışı vasan evli ne kadar. Şuna kadar. Torazda 61 kilo bu çıktıyız. Can günü neç kilo var, neç kilo kaytar var sana? En zor vasanavlini qilganim oktyabrning Yakublev bilan urushdim nimada Rossiyada. Shunda yaxshi vasanavlini qildim. 69,269.5 bo'ldim почти. 8 kilo vasanavlini qildim. Bir kunda 8 kilo vez qaytarib og'ir bo'lib qolmaysizmi? Naborot. Fiziki o'zimni zo'r his qilaman men. Nabiratsa atak quvvat qaytadi. Atak ketadi 200 gram bo'yimda u paytda 2018 ham sapernik kuchli bo'lgan Bellatorlarda urushgan, UFC'larda urushgan Sherdog'ga ham вообще balat o'zi ikkinchi bo'yim bergan o'zi degan sapernikga Sherdog topologiya tekshirsanglar ham chiqib keladi u progression deb ayiz. Yaxshi topovi ketadi, topovi bayisi. Shunda men ancha kapilnisa ola olmaganman, olib keta olmaganman, sharoit bo'lmagan. Ito ancha pitaniyaning kuchi bilan shu 4 kilo, 3 kilo vasanimni yaxshi his qilmaganman o'zim. Kuchim yetmagan fiziki. Hamma yo'qiganman, hamma taktika yetgan. Vesagonkada hamma kuch ketib qolgan. 64,5, 65 bo'lganman. U fiziki torozda kichkina turgan, bo'y kuni hamma İto sekundan darmam etkenim bizden hakete durup diyor deyin. Şuna kadar. Şunu da bilgen ben. Ramazan Timi de fahmet oldu. Xitoy'da şuna kadar vitaminizatı kılamadım. Vasnavitı kılamadım. O işte Xitoy'da imkoniyat bulmak ama kanak adada. O işte Tora vitaminizatı, kapilinsiyle buna o izin ki varış. Xitoy'da. Şu iminle şu boyum gibi bulmak yani. Koyan boylarım ya Polat Can diye dostum var. Ramazan Timirov, Maqsad B, Yusuf, aşı köp bayisladı, Uzbekistan bayisini asasası açılgınca şu bola kontrakılıp, ofisialni
qog'ozlar jo'natib, oborib olib kelgan ganalarni yaxshi berib, hamma Xitoyda rekordlarni oshirgan, ko'targan bola bor, Polatjon degan. Shu iminash bo'yim yo'q, qolgan bo'ylarimga kapelnitsa hamma yo'q qo'yilgan. Yordam bo'lgan, keyingi bo'ylarimga. Keyin aytganman, уже bilganman-da, shu bes kapelnitsa urush olmayman. Vassalamni kerak ekan. Shu narsa har bitta jang o'ziga saboq bo'ladi-da, qaysi minus tarafi, plus taraf qarab chiqasiz-da, yaxshi o'ziga shu sport deyli shug'ullanish kerakmi? Bu sportni o'zi yaxshi ko'rish kerak, sevish kerak, chin dildan o'rganish kerak. Keyin shunda anaqa bo'ladi, rezultat bo'ladi. Har bitta bo'yimdan keyin bo'yimni analiz qilaman. Zborimni qarayman, orqa qancha tayyorlandim, qancha qanaqa xatolarim qarayman, bo'ydan bo'yiga shunaqa analiz qilish kerak. Kecha istoriyangizni ko'rib qoldim. O'sha hozir yaqinda Rossiyada ochilgan yoshlarni musobaqasi, sherlar jangi turnirini omad tilaganingizni ko'rdik. Shu turnir haqida ozgina eslab o'tsangiz yoki bu turnirda jang qilmoqchimiz yoki shunchaki yordam bo'lsin deb reklama qilyapsiz. Rustam aka Rahmonov oldindan tanish akamiz bo'ladi. Rustam aka Rahmonov shu organizatsiyaning prezidenti. Hozir shu yangi O'zbek sherlar jang promotionda prezident anaqasi egasi bo'ldi, ochdi. Ayo, bu jangda men urushmoqchi emasman, prosta o'zbek Rossiyada yurgan o'zbek sportsmenlar juda ko'pda. Bo'ysiz yuribdi ko'pchilikda, misol uchun ularga har bitta vayeski уже promotor, menejer kerak. Hamma urushgisi keladi, bo'yga chiqqan an qilib chiqsa bo'ladi, bizga ham yozadi hamma. Endi Rossiyada ko'p shug'ullanib yurgan bayeslar bor. Shu organizatsiyani ochib yaxshi qildi-da, chunki Sherdog yoziladi, topology o'zimizni o'zbeklarda. Sherdog qo'shilyapti bu. Kecha kuni istoriyasida ko'rdim, topologiyaga qo'shilyapti уже. Shuning uchun 3-chi anaqasi yaxshi urvinda o'tdi. Boshqa musobaqalarga qaraganda xudo xolasi yaxshi o'tdi. Shunga istoriyamga qo'yib chi reklama qildim, podpishchiklar ko'rsa Rossiyada yurgan qatnashsa, misol uchun ko'p o'zini sinamoqchi bo'ladi, MMA qanaqa sport, hammasi chiqib urushgisi keladi, yonadi. Endi bilishsin, chiqib urushsa qanaqa uni tahlil mehnat tushunib oladi hammasi ham. Keyin siz o'zingiz shu MMA'da ko'tarilib kelayotgan paytingizda shunaqa imkoniyatlar bo'lganmi? Janglarga bemalol chiqish, ham qo'llab-quvvatlash atrofdagi insonlardan? Yo'q, unaqa juda qiyin bo'lgan, ko'proq o'sha zamenaga bo'y taklif qilinardi, bir hafta qolganda mana shu Qirg'izistonga VF popularni VF Qirg'izistonga shet turishgan, ko'pchilikda progress shu yerda bo'lgan, Sherdog'ini bizda qiyin bo'lgan. U paytda baribir o'zimiz istardik bo'ydi, aka bizga bo'y bering, bizga mancha bir oy oldin bo'y bering, aka bir ikkovi. Ko'proq men Rossiyada yurgan borganman, Rossiyada o'sha Najmiddin Hajayev degan yaqin trener bor u yerda, o'zi Qirg'izistonlik, millati o'zbek, Rossiya grajansiyasi. Ko'p o'zbek bolalarga yordam beradi. Keyin Sarvar aka Isakov degan, Bek Isakov oldingi bayes, u ham trener bo'lib qolib ketgan, shu aka yordam bergan menga trenirovkalarimga. Shu bo'ylarga olib chiqib, yaxshi promotionlarda rekord qildi. To'g'ri maslahatlar bergan. Shunda VF'ni qo'y degan, nohaqliklar ko'p bo'ladi degan, shu Rossiyani promotionda rekord qilding. Shu akalarni maslahatini olib kam bo'lmadik, rekord qildik. Shu paytda aytardi, sen xudo xolasa вообще zo'r urvinda urushasan deb ko'pchilana qilib aytgan. Ashu gaplarni hozirgacha eslatishadi. Mana Allohga behisob shukr, yaxshi ligalarda urushdim, yaxshi promotionlarda. O'sha davr bilan hozirga davrni solishtirgan bo'lsangiz, nimalar o'zgardi? Ancha narsa o'zgarib ketdi, ko'p narsalar. U davrda endi biz oddiy natchunashi bayis boshlang'ich qiynalib yurgan paytlarimiz ko'p bo'lgan. Hayotda har bitta insonni boshida o'tadi qiyinchilik. Hozirgacha hammamizning boshimizda qiyinchilik bor, yaxshi kunlar bor. Hozir ancha yaxshi, Xudoga shukr. Allohga shukr. O'sha paytda siz bilan do'st bo'lgan insonlar hali ham yoningizda bor? Na. Birinchi o'chirda bitta do'stim bor, hamisha yonimda. Axlatimizda davlat va shu paytda ham ko'p
Rossiyada yürüyen ortağım geldim dostum. Kıynanıp gittim ben aka. Ertelep işlerdim, keçipayet. Şugullanardım, köp işlemeyen güllerim. Yaşı akıllaştı, Nacim'den eki, Sarar'ı köp. Nodur'ı yeri geçip de genekemiz. Eylül'ı ki, şey. Köp Rusya'da akıllar, oradan bergen. Köp köp insanlar. Yaşı insanlar, cüda köp. Oradan, eş payette dostum getirdim de. Dostum ben de desem, halı zor payet geldi orta. Ana kımayın dostum de. Yapı bilen bu sayem. Ana kadar birer, dal da birer. Hazırım bilmemiz, yaxşı yomon küllər ötdü. Axırda mən sparring qılasdım. Ha, köp qılamız, köp vuruşamız. İki dost bolsaylar ham, deyim, söz jangdə bir-biri ilə uda olsam şu sparringdə. Sekin-sekin işləyimiz ki, bəzidə köprəm məndən ötüb getsə kerak, mən köp hani ayam mən qızışıb ana qoraman, deyə forsam, u ham köp köp vurub qoyadı u ham. Köp, ha, sol buladı. Burunlar qonayda şu GFC-yə təyinləngəndə o Jem Arena-da par işlədik. Hamamız Jahongir Jumayevdaniz. Yordamga kelgan o'rtog'imiz yaqin inson. Insonimiz yaqin, yaxshi bo'lib. Yordamga keldi, uchalamiz par ishladik. Ahlidimga to'g'ri keldim, aylanib ishlayapmiz. Mashinada urganda, qattiq urgan, qon burun sinib ketadi deydi. Mashinada. Ahlidim o'shanda birinchi ahlidim Osiyo chempioni bo'lgan sportchi. Ham reytingi ancha yaxshi, lekin o'sha GFC musobaqa negadir birinchi bo'lib qo'yishdi-da. Lekin men o'ylashim bo'yicha bu o'rtadan keyinroqda главный kartda chiqish kerak edi deb hisobladim. O'shanda video ham chiqargandim, gapirgandim. Nimaga ahlidan birinchi bo'lib chiqdi? Birinchida baribir endi reytingi pastroq bo'lsa chiqadi. To'g'ri, qo'shasizmi? Endi men ham ahlidan достижения любительский карьерасы вообще бой да богатый он чемпионат мира да кинчи урон Шавкат Рахманов ки то па анақ бўлган у UFC да урушяпти Европа да биринчи аш чемпионат мирга боришдан олдин Европага борган Алихон ака Хасанов ҳам борган шунда Европада 3-чи ўрин Азияда 1-чи ўрин ана Хитойда ютуб келди камар 2018 Осиё чемпион İto Sherdog'a 7-1 dashinda. Birinchi qo'yishdi, bilmayman chunki qo'ygan tarafi ham plus taraf bo'lishi mumkin. Birinchi bo'lib o'zbeklar anaqa ahlidini qo'ysa, birinchi pobedani ko'rishsin deb ham o'yladim, ya'ni Xudo xolasi bu yaxshi bo'y ko'rsatsa deb. Shunda ham o'yladim, lekin asosiy kartaga qo'yish kerak edi lekin. Ahlidini oldingi karyerasi ham yaxshi, hozirgi sasayna zamancha yaxshi, nega shuncha vaqt davrida ko'tarilib ketmayapti? Endi hammani ham o'zini vaqti bo'lsa kerak, hozir endi uni ham oila bola chaqasi bor, farzandlari bor, ishlari bor o'zini. Endi hayotda har xil narsalar bo'ldi, boshidan yaxshi yomon narsalar o'tdi, o'zi biladi. Travma degan narsa bor, ko'p travma bo'lgan. İto bu bo'yga hamcha travmada chiqdi, hozir yaxshi. Endi xudo xolasa mana assotsiatsiyamiz ishlayapti, menejerlar bor. Endi bundan buyog'iga. Ahlidim o'zi hozir qanaqa holatda? Eng glavniy davrlari o'tdimi yoki eng muhim joylari oldindami? Harakat bormi? Men o'ylashimcha endi kelyapti bu davr, endi kelyapti. Endi u paytda ham zo'r hozir professional любительскийda zo'r natija qildi. Endi o'zini ko'rsatish kerak professional darajasida. Hali ko'p urushgan yo'q, professionalda ko'proq urish kerak endi UFC'da o'zini ko'rsatish kerak. U anaqa o'zida bor talantni ko'rsatish kerak. Qolib ketib qolmasligi kerak. Hali bir pik formada hali qarib yosh o'tib qolmadi. Rasa zo'r paytdamizda biz. O'zida shu harakat bormi, intilish? Albatta yonyapti hozir u ham hozirgi ma'no zasudit qilishgandan keyin nega chiqarib o'rgandan keyin o'zi ham o'zi yana ham azartda dedim. Mana shunaqada hozir yana ham urushgisi kelyapti. Har bitta bo'yi ko'rib sportsmen urushgisi keladi. Hozir ham mana shu aprelga xudo xolasa bo'yi hal bo'lgan. Xudo xolasa aprel oyida urushadi, sapernik berishadi. Shu kunlarda xudo xolasa tayyorgarlik bo'lyapti. Buni yaqinda Dubayda jang qilganingizdan keyin shu o'zbekistonlik mashhur kuchli insonlar bilan suratga tushganingizni ko'rdik-da. Shunaqa insonlar ham O'zbekistonda ham chet elda ham shu sportga qiziqish kuchayyapti-da. Ham shunaqa insonlardan e'tibor bormi qanaqadir? Nima deydi?
sizga yordam, e'tibor, aka-ukachilik, tanish bilishchilik? Men birinchi marta Dubay Abu Dabiga bordim. Dubayga ham musobaqa tufayli ungacha bormaganman. Ochiq anaqasini aytish kerak. Musobaqaga bordik. Musobaqadan keyingi holatda aytsak, ko'p taniqli biznesmen, ko'p taniqli insonlar shu yerda ko'rishdik, gaplashdik. Xolos shu bo'ldi, unaqa narsa. Xo'p, bo'lmasa boshqa narsa kelgan bo'lsa, O'zbekistonda o'zi mana shu sport orqali tanilish bo'ldimi? Masalan, qanaqa hurmatga erishdingizmi? Uyingizdagilaringiz ham hozirgi erishgan natijalaringizdan xursandmi? Albatta xursand hozir. Birinchi uchrashda otam, onam, akam, singlim, buvam, hamma yaqinlarim, o'g'lim yaxshi o'zini ehtiyot qilgan deydi birinchi uchrashda. Sport o'zini yo'liga, bolam o'zini ehtiyot qil. Faqat shu gap, boshqa gap yo'q. O'zini ehtiyot qilgin. Hamma yoq topiladi. Lekin ba'zi Andijonni sizni ko'pchilik taniydi-da. Otangizdan buni bilib qilsa kerak. Dadam ham rosa faxrlanadi hozirgacha Allohga shukr. Dadam rosa yaxshi ko'radi meni. Shu kunga yetib kelganingiz uchun hech shunaqa vaqt bo'lganmi sportni tashlab deyishgan? Lekin ota-onam unaqa narsa demagan, u sportni bilishadi, shunaqa darajada yaxshi ko'rishimi. Onam ham otam ham qarshi bo'lmagan. O'g'lim, sportingni ham qil, ishni ham qil o'g'lim deb yaxshi gapirishgan, yomon gapirishmagan. Shug'ullan o'g'lim. Keyin o'zimni radnoy tug'ishgan akam ko'p dalda bergan, yordam bergan, anaqa moddiy tarafdan, finans tarafdan akam ishlab anaqa qilib. Akam san'at sohasida-da, ko'pchilik biladi, insan taniqli akam ham. Bosh Asror Hamidov. Asror Hamidov akam radno akam bo'ladi. Osha seriallarda, kino kliplarda tushiradi. Osha ko'p yordam akam bergan menga. Osha vitaminizatsiyaga pul, mozalinga pul qil shug'ullan deb. Endi Xudoga shukr, mana rezultatni anaqasini oqladik. Hozirgacha gapiradi. Musobaqadan keldim. 5 kun 5 kun dam olib bording, davay trenirovkani qil deydi. Ko'p motivatsiyani akam beradi. Onam, o'g'lim tur ertalab chempion bo'lishing kerak, trenirovkanga bor, uxlama deydi. Shunda uydagilar aslida motivatsiyani uydagilardan, oilam uchun musobaqaga chiqaman, yo aniq reklama uchun, yo mo Instagram uchun, yo anaqa uchun, chisti oilam uchun urushaman men. Osha oilam faxrlansin, yaxshi bo'lsin O'zbekistonimiz uchun. Mana kecha sizni zalingizga bordik, old school zal deylarga tinovga o'tgan ekansiz. Ko'rdik, juda ham odam ko'p ekan, odamni tiqilib qo'ygan. Lekin siz hozir taniqli sportchisiz, xohlagan zalingizga bora olasiz-da. Nega aynan o'sha zalni haligacha mashg'ulot olib borasiz? U zal 2017-dan beri ahlidan o'rtog'im bilan borgan. Shundan beri Eldor aka Rizqiyev yaxshi trener, Amerikalarga borib kelgan, mana shu Rose Graysonlar chiqqan paytda ular bilan birga ishlab kelgan, yaxshi greplingni qattiq barbasi, taktikalar to'g'ri beradi. Keyin u yerda para ko'p, shu programmalar yaxshi, shu qandaydir shu yerda shu trenirovka qilsam musobaqadan oldin man o'zimni zo'r his qilaman, kurashimni. Barbam keyin hani funksionalka degan narsa bo'ladi, chidamlik. Shunaqa narsani oshirib yuboradi. Ko'p bayeslar boshqa zaldan kelsa, kurashchisi biladi-da. Kecha kuni siz kecha kech qolib keldingiz, bitta suhbatkamiz yarim soat bo'ldi. Bitta yarim soat 5 tanaffus. 5 tanaffus bitta suhbatga menga kecha kuni ancha bo'ldi. Travmadan keyin kayorga endi birinchi chiqishimda, hatto atrobotka qilib yuruvdim. Suhbatkam birinchi kuni edi. Любой anaqa charchaydi-da. Sportsmen esa yaxshi anaqa taktikalari bor, anaqa qo'yadi. Shunaqa, shuning uchun yoqadi. Hozir endi keyinchalik UFC-ga misol uchun kontrakt bersa deb, UFC ba'zi boshida nachinashi sportchiligi bitta murabbiyga o'sha biletlar qilib beradi, viza qilib beradi. O'sha bitta murabbiy kimni aforment qilasiz?
Sekundant bitti murabbiyimiz ama sekundant ki 3'te geberse gerek. Peki Mahmut Murodov hali geçe menge bir kişiye tolu birleşedi. Kogalan'ın uzun muhsabını yapalım. İkide ya bitti geberdi sekundant. Yani birinci avalı birinci ustazım Cahangir Qorabayev. Geyim bana illara keres kıyıp ustazımız. İkilesini o barardım. Şu. Maksadım aşı bizi kılıyken mehmetlerdi görsün, görüşsün. Ustoz razı kılış gereği de çünkü onlar da mehnetsin yaptı bizge. Yaşlıgımızdan uğradı. Köp narsanı kılışımızı sebepçi buldu. Hemen narsanı uğradı. Geledi ustoz da razı kılış gereği. Köp spersmenler var. Anakı uğradı ustozunu. Esten çıkarış uğradı. Ustozda esten çıkar bu mıydı? O bir ay mı, iki ay mı, bir yıl mı, bir gün mü narsa uğradı. Ustoz toplanadı. Bir tane sana uğradı mı? Ustoz toplanan ustozda ana kılış gerek, hurmat kılış gerek, duasını alış gerek. Ustozdan esleriz. Ustozda da ayrım insanlar da şuna kabul. Bayağı şogurdun kızganadı de. Şu Cihangir Qorabayev, münaz Toshkent gelip, illerdeken zalda tınavki kılışlarınızı karşımaz mı? Doğru sorularız. Her bitti ustoz. Şogirdini kızganadı çünkü onu götürgenden ki boşu anakaya ötük etse, anakada böyleydi. Lakin biz ustozum Cihangir Qorabayev biz ruhsat kelmaymiz ketishdan oldin ustoz duo qilib bering Toshkentga ketyapmiz. Trenovka qilgan Eldor akam bilan yaqin shu zalda yurishimizni biladi, shug'ullanishimizni ustoz rozi bo'ladi. Ko'p hamma narsani ochiq aytish kerak-da. Ustoz mana shunaqa biz Toshkentda uydagilarim shu yerda rejim trenirovka to'g'ri tushuntirib kelamiz. Shunaqa Andijonga borsak, Andijonda Jahongir Qorabayev ustozimiz o'rgatadi bu yerda Eldor Kerisxiyev. Shunaqa aka. Lekin bolaga ham mana shunaqa lager kerak-da, masalan, zbor. Andijonda ham bor, zo'r bo'ladi trenirovka paralar. Yangilanish kerak. Toshkentga kelsam boshqa paralar. O'pit ko'p almashish kerak. Men Zborga Tailandga bordim, Tailand. Endi xudo xolasa niyatim bor. Dagestonga bormoqchiman Zborga. Endi yo'llar viza bo'lsa Amerikaga borishim kerak. Amerika top timga, yo bo'lmasa AKG'ga Zbor qilish kerak. Mana Habib ham Amerikada yuradi. Amerikada Tagrimoda anaqaga keladi, Tailandga keladi. Shunaqa Zbor ko'p o'pit olish kerak. U qizg'anish bo'lmaydi deb o'ylayman. Chunki bola o'smay qoladi. Zbor para ko'p narsa ko'rish kerak. Yani professional sportsmenni aytayapman. Hani ustupat qiladigan, yaxshi promotionlarda urushadigan bolaga zbor anaqa kerak deb o'ylayman. Tailandga zborga borgansizlar, ko'rgan edik. Endi ba'zi ko'pchilik qiziqadi, shu Tailandga zborga borganda o'zingizlar hisobingizdan borganmisizlar yoki ba'zi qanaqa yordam bo'lgan mumkin? Yo'q. O'zimiz hisobdan borish qiyin, chunki Tailandga ko'p pul ketadi. Bizga ko'p bo'lsa kerak, masalan, biz assotsiatsiyamiz orqali Sherstaga yordam berganlar musobaqamiz bor edi aprel oyida. Osha nima bu mashdan oldin, pandemiya bu mashdan oldin musobaqamiz bor edi. Osha 30 kunga ketdik, 1 oyga. 4 haftaga boruvdik. Уже yo'llar bekilib, erta qaytib keldik 2 haftada. Assotsiatsiya orqali ketganmiz. Assotsiatsiyamiz yordam bergan. Hamza hocam Dagestan'da yalnız bol kılıç niyatım vardı. Sıvıdı ki bora gelin bu sizden asasasiye adam kubel alıydım. Kula halısı ha asasasiye müracaat kılamız. İnşallah yordam berse, vazmon şaraitle kıberse, şizi borda kılıp, keyin yaşıra promosyonda bu kontrağım kese, şi Dagestan'da ikinci etabını, Dagestan'da kılmakçı mı, birinci etabını, şi Uzbekistan'da kısam, ikide etap kılmakçı mı, de bu iyi. Bir yarım ay o'zimizni shug'ullansam, bir oy Dagestonda trenovka qilsam, 2 yarim oy. Keyin qolgan 10 kunligi Vesagonkaga o'tib ketadi. Shunaqa plan, hozir plan tuzib qo'yaman. Har bitta bo'yiga bitta plan qilib qo'yamanda. Shu ikkita etap qilmoqchiman. Dak Fighterda Mansur Uchakayev trener, Zabit, Maga Tiger, Imam Xizrayev ashlar, keyin Habibni komandasida bu yerda 15 kun yetdi, 15 kun yetdi. Dagestonlar bilan o'pitalmoqchiman.
Hozmane, endi eng qilani so'rab kelgan keyingi jangingiz qaysi organizatsiyada bo'ladi va qachon? Mashina o'zim ham kutyapman, hozir intizor bilan akalar, o'zimizni Umid aka ko'p asosiyasiyamiz hozir ishlashmoqda. Hozir yaqinda yangilik bo'ladi degan, shuni kutyapmiz. Xudo xolasa, o'zim ham hozir boshlaganman trenirovkam 6 kun bo'ldi. Kecha birinchi suhbatgan bo'ldi. Endi ertadan yana ham 2 mahal rejimga tushaman. Shu tayyor turaman. Tezroq osha kuchli UFC niyat qilyapmiz, xudo xolasa. Endi u bo'lmasa boshqa yaxshi. Nega Habib ligasida davom ettirish xolamayapsiz? Xolayapman o'zim ham, chunki kontraktim bor. Уже bit 3-ta yutdim, 3-ta уже pastda bitta bo'lsam уже tugaydi. Endi уже yutdim u ligani 3-ta. Endi maqsadi hamma bayis, maqsadi UFC, Bellator, ONE FC. To'g'ri, уже UFC-gacha olib chiqib beradimi mashin? Olib chiqib beradi, olib chiqib beradi. Endi hozir meni rekordim yetib keldi deb o'ylayman. Уже seri pobeda ham 5-ta. Ito anaqamda topologiyimda Fight Matrix ismida Braziliyas, Yakutiya, Kitay, Kanada har xil saperniklarni yutganman. Rus. Shu o'ylayman, Fight Matrix'da ham 234 yo 33-chi o'rinda turibman. Adashmasam tekshirsanglar chiqadi. Demak, tez orada yangilik bo'lib qolishi mumkin. Shuni kutyapman, yangilik kutyapman, xudo xolasa. Endi agar yangilik bo'lmagan holatda, xudo endi Allohdan u ligada ya'ni bitta bo'y qilaman, yo chempionskiy bo'y yo pretendentskiy bo'y o'zimizda ham bo'ladi, O'zbekistonda roza oyidan keyin, Ramazon oyidan keyin. İyunga bo'lsa kerak menga. Habib gapirib o'tdi. Shunaqa ekan. Bo'lmasa menda tez orada yo jangingizni yoki shu yaxshi xabar UFC'dan kontrakt kutib qolamiz sizdan, xudo xolasa. İşlerinizde var, canlarınızda var mı? Rahmet geliniz için.